Hurmatli aziz suhbatdoshim. Keling, sizga bir rivoyat aytib beraman. Shoh Sulaymonning otasi Davud shohning siri haqida. Podshoh Davud o'limi yaqinlashganini bilib, o'g'li Sulaymon shohni huzuriga chaqiribdi. Sizga vasiyatim bor, o'g'lim Shoh Sulaymon, debdi ota. Juda ko'p yurt ko'rdingiz, har xil odamlar bilan tanishdingiz. Dünyanı aylandınız, nima deb o'ylaysiz? Dünya qanaqa ekan? Juda ko'p joylarni, turfa odamlarni ko'rdim. Ammo har joyda nohaqlik, omillik, yomonlik va baxtsizlik dunyoga hukmronlik qilmoqda. Ota, men dunyoni o'zgartirmoqchiman, debdi Shoh Sulaymon. Dunyoni qanday o'zgartirishni bilasizmi? Shoh o'g'li Sulaymon deb so'rabdi ota. Yo'q, men dunyoni qanday o'zgartirishni bilmay ojizman. Unda shoh o'g'lim, gaplarimni diqqat bilan tinglang. Qadimgi zamonda bir podsho o'tgan ekan. Dunyodagi yagona qavmning podshosi o'limidan oldin o'zining 4ta o'g'lini chaqiribdi va dunyoga haqiqat, donolik, yaxshilik va baxt elchisi bo'lishlarini vasiyat qilibdi. Katta o'g'il dunyoga haqiqatni, ikkinchi o'g'il donolikni, uchinchi o'g'il yaxshilikni va to'rtinchi o'g'il baxtni olib kelishi kerak ekan. Nohaqlik dunyoga hirs qo'yganda sodir bo'ladi, debdi ota birinchi o'g'ilga. Adolatli va haqiqatgo'y bo'lish uchun inson nafs tuyg'usini jilovlay olishi lozim. Dunyoni boricha qabul qilib, sendan ham oldin dunyo shunday bo'lgan, sendan keyin ham shunday davom etaveradi falsafasiga amal qilish kerak. Zero biz dunyoni o'zgartirish uchun kelmadik. Biz bu dunyodan sinovlardan o'tish uchun keldik. Ya'ni dunyoyim meniki. Men borman. Qonuniga amal qilgan odam haq bo'ladi. Haqiqatgo'y odam dunyoyim meniki va men borman deb diqqatini o'ziga qaratish kerak ekan. Ahmoqlik debdi ikkinchi o'g'ilga ota. Donolikning qarshisi, ya'ni ikkinchi o'g'il dunyoga tarqatish kerak bo'lgan sifat. Katta dunyoni kichkina miying bilan o'lchaganingda paydo bo'ladi. Dengiz suvini sipqara olmaganingdek, dunyoni ham anglay olmaysan. Dengiz suvini sipqara olmaganingdek, dunyoni ham anglay olmaysan. Oxiriga yeta olmaysan. Qancha ko'p bilming bo'lsa ham, katta ahmoqdan kichikroq ahmoqqa aylanaverasan. Shuning uchun dunyoni o'rganishni o'ziga maqsad qilgan odam ahmoq, o'zini anglagan odam donodir. Boshqalarni o'rganaman degan inson ahmoq, o'zini o'rganaman degan inson dono. Ya'ni dunyoga donolikni targ'ib qiladigan ikkinchi o'g'il boshqalarni emas, o'zingni o'rgan deydigan falsafani yoyish kerak ekan. Dunyo yo'q, men borman, deydi dono. O'zini bilish dunyo bilan ishi bo'lmaslikni odamlarga yetkazar ekan bu ikkinchi o'g'il. Yomonlik, debdi podsho Davud o'g'li shoh o'g'li Sulaymonga. Dunyoga qarshi chiqqanda paydo bo'ladi. Ya'ni uchinchi o'g'il dunyoga yaxshilikni targ'ib qilish kerak ekan. Bu degani dunyoga qarshi chiqmaslikni targ'ib qilish kerak ekan, chunki yomonlik dunyoga qarshi chiqqaningda paydo bo'lar ekan. O'z maqsadi yo'lida hammani xizmatkor qilish, hayotni o'z izmiga bo'ysundirish yomonlikdir. Bo'ysundirish bo'ysundirmaslikni keltirib chiqaradi. Dunyo bilan
bir nafasga aylanish yaxshilikdir. Shuning uchun dunyo bor va men borman. Men dunyoga aylandim. Ya'ni yaxshilik men borligimdan va mening borligim esa mana shu dunyoning bir qismi ekanligidan va dunyo yaxshi deyishimdan boshlanadi. Yomonlik esa bu dunyoga qarshi chiqqanda boshlanadi. Va 3-chi o'g'ilning falsafasi dunyo bor, men borman va men dunyoning bir qismi ekanman, dunyo yaxshi deyishdan boshlanar ekan. Baxtsizlik insonga biror narsa yetishmaganligidir. Ya'ni 3-chi inson baxt nimaligini odamlarga tushuntirib berish kerak edi. Insonda ehtiyoj bor ekan, u doimo harakatda bo'ladi. Ehtiyoj qanchalik qondirilsa, talab ham shuncha ko'payiladi, ko'payaveradi. Har safar biror ehtiyoj qondirilganda, katta baxtsizlik o'rnini kichikroq baxtsizlik egallaydi. Ichiga butun dunyoni sig'dira olgan inson baxtlidir. Bunday insonlar o'zidan baxt topishadi. Dunyo bor, men borman. Va dunyo mening ichimda deyishadi ular. Pocho bu gaplarni aytib dunyodan ko'z yumibdi. Otaning har bir o'g'ilga aytgan gaplari bir-biriga qarshi ekanligidan hayron qolishibdi. Shunda butun dunyo to'rtga bo'lib, haqiqat, donolik, yaxshilik va baxtni o'rgatuvchi insonlarga aylanishibdi. Dunyo to'rtga bo'linibdi. Birinchi qavm faqat haqiqatni tushunar ekan. Ikkinchi qavm faqat donolikni tushunar ekan. Uchinchisi faqat yaxshilik nimaligini tushunsa, to'rtinchi qavm baxtdan boshqasini tushunmas ekan. Ko'p yillar o'tibdi. Ko'p insonlar dunyoga kelibdi va bu to'rtta qavm aralashib ketibdi. Haqiqat nimani biladiganlar dunyoga ahmoqlik, yomonlik va baxtsizlik olib kelishibdi. Chunki donolik, yaxshilik va baxt nimaligini bilishmas ekanda. Dono odamlar hayotida nohaqlik, yomonlik va baxtsizlikni ko'rishibdi. Yaxshilikni tushunadiganlar nohaqlik, donolik va baxtsizlikka duchor bo'lishibdi. Men hamma narsani tushundim, debdi Sulaymon. Barcha odamlarga haqiqat, donolik, yaxshilik va baxtli bo'lish sirlarini o'rgatishim kerak ekanda, men bu xatoni to'g'rilayman. Shoh o'g'li Sulaymon, bu odamlar bir-birlari bilan qorishib ketgan, tuyg'ulari birlashib qo'rquvga aylangan-ku. Unda odamlarning ichidagi qo'rquvni qanday yo'qotay, ota, ayting. Odamlar baxtli bo'lganida o'lib qolishdan, g'am-g'ussaga cho'kkanida tirik yurishdan qo'rqadi. G'am ham o'tib ketadi. Baxt ham adabiy emasligini bilganlar hech narsadan qo'rqishmaydi. Bu ham o'tib ketadi. Bu ham o'tib ketadi. Sulaymon payg'ambarning gaplari edi. Hammasi o'tib ketadi. Va uzuklarini yechib shundoq qaraganida unga yozilgan yozuvni otalari Davud alayhissalomdan qolgan gaplarni eslardilar. Bu ham o'tib ketadi. Va uzuk yerga dumalab ketganda uning ichidagi so'zlarga qarab bu ham o'tib ketadi degan ekanlar. Hayot falsafasi shuki, siz o'ylayotgan hamma og'irliklar o'tib ketadi. Qachonki siz miyangizdan voz kechsangiz.